Assalomu alaykum, azizlar. Biz Namangan shahri Navoiy ko'chasida joylashgan, 2 yildan buyon shahrimizga xizmat ko'rsatib kelayotgan Norka bosh kiyimlar do'konidamiz. Bu yerni faoliyati bilan hozir sizni yaqindan tanishtiramiz. Qani, ketdik. Norka bosh kiyimlar do'konidagi barcha telpak va kepkalarimiz Rossiya davlatidan to'g'ridan to'g'ri olib kelinadi. Shu sabab narxlar anchagina arzon, hamyonbop. Ya'ni yosh katta hurmatli otaxon, hoji otalarimizga mo'ljallangan mana bu original Norkaga e'tibor qaratamiz. Rossiya davlatidan keltirilgan ushbu bosh kiyimimiz, ko'ryapsiz, sifati juda ham ajoyib. Narxi esa 1 800 000 so'mni tashkil etadi. Bundan tashqari mana bu rangi bor. Mana ko'ryapsiz. Buni ham sifati gap bo'lishi mumkin emas. Original Norka. Buni bahosi 2 100 000 so'm. Ana endi do'konimizda yoshlar uchun mo'ljallangan kepkalarga e'tibor qaratamiz. Nafaqat yoshlar, yoshi kattalar ham bemalol kiyishlari mumkin bo'lgan mana bu kepkamiz. Zamsh va norka aralashgan Rossiya davlatidan keltirilgan kepkamiz bahosi 1 100 000 so'm. Undan tashqari mana bunday to'liq norkali kepkamiz bor. Buni bahosi 1 600 000 so'm tashkil etadi. Ko'ryapsiz, sifatiga ham gap bo'lishi mumkin emas. Undan tashqari mana bunday em turgan dublyonkalar bilan kiyish mumkin bo'lgan ajoyib yoshlarga mo'ljallangan telpaklarimiz bor. Juda ham keng assortiment telpaklarimiz. Mana bunisi narxi bilan tanishtiramiz. 1 900 000 so'm. Ichini ham ko'rib olishingiz mumkin. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Asosiysi, Namanganda bunaqa keng assortimentdagi telpak va kepkalar bor bosh kiyim Norka do'konini ko'rmaganman va albatta bunaqasi bo'lmasa kerak. Ta'rif berishni juda oshirib yubordingiz deyotgan bo'lsangiz, marhamat, video orqali keng assortimentni ko'rib olishingiz mumkin. Norka bosh kiyimlar do'konidan bemalol kiyov turlarimiz bosh kiyimlarni xarid qilib, yonginasi Seven do'konidan mana bunday dublyonkalarni, bundan tashqari kurtkalarimizni va juda ham keng assortimentdagi kostyum shimlar va klassik poyabzallar, oq ko'ylaklar, xullas sarpo uchun hamma narsani topishlari mumkin. Mana azizlar, Norka bosh kiyimlar va Seven erkaklar kiyim do'koni bilan yaqinda tanishib oldingiz. Manzilimiz Namangan shahri Navoiy ko'chasi. Mo'ljal Sardobadan Shodlik tomon harakatlanganingizda Navoiy aylanmasiga yetmasdan o'ng tarafingizga keladi. Biz sizni Norka bosh kiyimlar va Seven erkaklar kiyim do'konida kutamiz. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq amalga oshiring.